Va hosil sifatlarini mana qisqacha ko'rib o'tamiz. Mana hosil sifatlari. Hosillarimiz qanaqa darajada? Bu 3 marta terilgan pomidor. Hozir mana shunaqa darajada pomidor bo'ladi. Средний mana 250 grammdan 280 grammgacha to'g'ri kelyapti pomidorlarimiz. Keyin bu pomidorimizda mana terim qilibsizlar. Mana ikkinchi, uchinchi terim bo'libdi уже. Terim bo'lganda pomidordan отход chiqish holati qanaqa bo'lyapti? Отход chiqishi 5% ham bo'ladi, u yo'q hisobda отход. Отход почти yo'q hisob. Mana bitta полей da qanaqa darajada hosil solayotganini ko'rsanglar bo'ladi. Hali yarmida bu. Полей yarmi, yarmini o'zini sanaganimizda hozir 50 tadan oshiq, 60 taga yaqin hosil sanadik. Bu mana pomidorimizni. Assalomu alaykum, hurmatli fermerlarimiz, dehqonlarimiz, chorvadorlarimiz. Mana 2024-yil 27 iyul kuni Toshkent viloyati Parkent tumanini Nevich qishlog'idamiz. Bu yoqda bizani Genetic Seeds firmani Mariya degan navimiz ekilgan. Bu Mariya navimiz ekilgandan beri hozir nima ishlovlar berilgan va qanaqa agrotexnikalar qilingan, necha marta suv berilgan bo'yicha dehqon akamizni o'zlarini chaqirib turib, qisqacha dehqon akamizdan so'raymiz. Dehqon aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Solaringiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Tinchmisiz? O'zingiz yaxshimisiz? Dehqonchilikka Alloh baraka bersin. Alloh xayrli qilsin. Okajonim, sizga bir ikkita savol beraman. Birinchidan, bizani Genetic Seeds firmani Mariya degan navini ekkan ekansiz. Pomidorimizni sifati sizga yoqdimi? Sifati yoqdi, sifati a'lo darajada. A'lo darajada sifati. Keyin bu pomidorimizda mana terim qilibsizlar. Mana ikkinchi, uchinchi terim bo'libdi уже. Terim bo'lganda pomidordan отход chiqish holati qanaqa bo'lyapti? Отход chiqishi 5% ham bo'ladi, u yo'q hisobda отход. Отход почти yo'q hisob, yo'q hisobida отход. Bu juda ham go'zal. Okajonim, bu ekilgandan beri bunga necha marta hozir shu kungacha taxminan suv berildi? Taxminan 12 marta, 15 marta suv berildi. 12-15 marta suv ichdi shu kungacha. Tagidan oziqani necha marta berdingiz? Oziqani 8 martalar berildi. 8 marta oziqa berildi. Bargidan necha marta oziqa bo'ldi? Bargidan endi biza asosan mana shu har quruqlikka ishlov berganda bargidan Barga ham oziqani qo'shib berasizlar. Endi mana hurmatli dehqonlarimiz, birinchi indeterminat navlarimiz bo'yicha qisqacha tushuncha berib o'tib ketaylik. Indeterminat navlarimiz полей 2 2,5 metrgacha bo'ladi va 12 ta кист gacha hosil soladi. Bular mana dehqonimiz aytganlaridek, bu yerlarda pomidorga oziqani mana shu 8-10 ga bo'lib berilsa maqsadga muvofiq bo'ladi, chunki bu 12 ta кист bergandan keyin har bitta hosilni standartlashtirib olish kerak bo'ladi. O'sha standartlashish uchun bo'lib oziqa beradigan bo'lsak, bu juda ham maqsadga muvofiq bo'ladi. Keyin okajonim, hozir mana shu kungacha ikkita terim, ikkita, uchta terim bo'ldi deyapsiz, uchta terim bo'ldi deyapsiz. Bu yerda hozir pol 180 ga ekilgan ekan, a? Polni sal kichkinaroq qilib qo'yibsizlar. Shuning uchun bu yoqdan mana ozgina кисть ham chiqishgan. Shunchalik darajada 2,5 metr bo'lgani uchun bu cho'zilib ketadi deb pomidorni ozgina anaqa palagidan ham kesishibdi. Endi aytib o'tganimizdek, bu pomidor mana ekilgandan beri mana 8 marta oziqa yegan bo'lsa, 12 marta suv ichibdi va hosil sifatlarini mana qisqacha ko'rib o'tamiz. Mana hosil sifatlari. Hosillarimiz qanaqa darajada? Bu 3 marta terilgan pomidor. Hozir mana shunaqa darajada pomidor bo'ladi. Средний mana 250 grammdan 280 grammgacha to'g'ri kelyapti pomidorlarimiz. Endi mana полей ni o'zidan bitta ko'rsatsak, dehqon aka, sizni ruxsatingiz bilan bu полей ga tegishga o'zim ham qo'rqyapman. Mana bitta полей da qanaqa darajada hosil solayotganini ko'rsanglar bo'ladi. Полей yarmida bu. Полей yarmi, yarmini o'zini sanaganimizda hozir 50 tadan oshiq, 60 taga yaqin hosil sanadik. Bu mana pomidorimizni o'zini holati, qanaqa holatda hosil solishi. Bunga o'zinglar ochiq baho bersanglar bo'ladi. Mana yarim полей ni ochib turibmiz. Qolganini ko'tarishga ko'ngil bo'lmayapti, chunki полей juda ham darajada qattiq yotib ketibdi. Boshida endi kelganimizda o'zim cho'chidim. Полей ni hozir ko'taramiz degan, endi hosil dehqonlarimiz shuncha ovoragarchilik qilib bu полей larni yetishtirishgan, hosilni uvol qilib qo'ymaylik degan maqsadda unaqa darajada teya olmayapmiz, a. To'g'ri tushunasizlar dehqonlar. Hosil sifatini o'zinglar baho beringlar. Dehqonlarimiz, xudo xolasa. Bu pomidorimiz bo'yicha kerakli bo'lgan agrotexnik tadbirlarini ham, qo'shimchalarni ham dehqon aka o'zimiz beramiz. Ozgina tushunmovchilik joylarida bargdan beradigan mikroelement oziqalarini biza o'zimiz итальянский oziqalardan yetkazib beramiz. O'sha oziqalar bilan ishlasanglar, xudo xohlasa, sifatda yana ham chiroyli sifat olamiz, qattiq pomidor olamiz va ta'mi ham juda ham shirin bo'ladigan, ta'miga ta'sir qiladigan, qattiqligiga ta'sir qiladigan, rangiga ta'sir qiladigan barcha kerakli bo'lgan mikroelementlarni biza tayyorlatdik. Inshaalloh o'sha oziqalardan beramiz va sifatini keyinchalik yana bir kelib o'zingiz bilan bitta съёмка qilsak, bir xursand bo'lardik biz ham, aka. Dehqonchiligingizga Alloh baraka bersin, Alloh xayrli qilsin. Endi mana operatorimiz bitta sal burchakdan olib ko'rsatib qo'ysalar, qolgan joylarni ham hosilini bitta ko'rib baho berib oladilar. Rahmat, dehqon aka.